Assalomu alaykum. Ahli O'zbekiston, mana biz Amerikada, Amerika Qo'shma Shtatlarida hozircha zapravkadamiz. Jasur aka Jabborov takliflariga binoan zapravkangizni bir videoga olib jo'nating deyishadi. Zapravkamiz narxlari 1 galloni 2.99 dan ekan. 3.99. 3.2 dan ekan. Hozir zapravkaga keldik. Unchalik katta bo'lmagan zapravka. O'zimizni Fahriddin aka bilan zapravkadamiz bu o'rliklar uchun. Unchalik katta nima emas, zapravka emas, Speedway degan. 3-3 kolonka deydim, kolonkasi bor. Birozda daraxtzor, havo bulut. Jasur akani talablariga binoan qiziq biz uchun ham deb so'radilar. O'shanga. Bu yoqda yengil mashinalar uchun zapravka. Yengil mashinalarga osonroq, ko'proq narx-navosi. Bu yerda shoferlar o'tirib, choy-poy ichib, tabiatdan bahramand bo'lib ko'rishadi. Pump necha? Necha ekan? Necha? Ha, hozir bu kolonkaga qo'yadik. Pistoletda yopiq ekan, yirtiq ekan deb qaytaryapti. 18-inchi kolonka. Hozir zapravka qildiramiz. İnşallah. Bu yerlarda ham ancha-muncha kamchiliklar bo'lib turadi. Endi unchalik ko'p emas. Yaxshi, yomon emas. Alhamdulillah. Kirish. Ana ichki tomonlari. Zapravkaning ichidagi magazinlar. Ajoyib hamma narsa bor. Bu yerdan navbatga turiladi. How are you? Good, thank you. Pump 18, please. Mm-hmm. No, Dev 2, please. Mm-hmm. Do you have a pilot card? A pilot card? Yes, but I'm missing its car. Mm-hmm. Okay, thank you. Hamma narsalari bor. Kofe. Mana Jasur aka, bir zapravka qilishimiz shunday. Turachilardik shunda o'tadi vaqtlari, inshaalloh. Hozir zapravka qilamiz, shu bilan yo'l davom ettiramiz inshaalloh.